qishloq ahlining umumiy quduqlari bor edi undan hamma chelak bilan suv chiqarib ehtiyoji uchun ishlatardi vaqt o'tib quduqqa chelak tashlasalar arqonning o'zi qaytib chelak chiqmaydigan bo'lib qoldi o'zaro maslahatlashib kimnidir unda nimalar bo'layotganini bilib chiqishi uchun tushirmoqchi bo'lishdi oralaridan bir yigit chiqdi lekin u shart qo'ydi quduqqa tushish uchun arqonni boshqalar bilan birga uning akasi ham ushlab turishini istashini aytdi hamma hayron bo'libdi odamlar uni akasini topib kelishdi so'ng yigit quduqqa tushdi ichida bir daraxt shoxi borligini ko'rdi chelaklar o'sha shoxdan o'ta olmay bo'sh chiqayotgan ekan uni boshiga ortib pastdan turib arqonni tortishlarini buyuribdi quduqning og'ziga yaqinlashganida hammani ko'zi shoxga tushibdi nimqorong'uda shoh ularga allanechuk maxluq bo'lib ko'rinibdi hamma qo'rquvdan arqonni tashlab qochib qolibdi faqat uning akasigina inisini hayotidan xavotir olganidan jon jahdi bilan chiqarib olishga urinibdi yigit quduqdan chiqib olganidan keyin qishloq ahli akasining chaqirishining sababini anglashibdi aka ukachilik rishtalariga zarar beradigan narsalarni doimo bartaraf eting chunki hech kim sizni aka quvvatlamaydi opa singlingizdek hech kim sizga mehribon bo'lmaydi yo'qlamasangiz ham sizni izlab sizdan xavotir olmaydi buyurganingizni ulardek hech kimsa bajarmaydi ularni siz ham avaylang chunki ota onadan so'ng ulardan yaxshisini topa olmaysiz ko'chadagi tanish bilish do'stlar qo'shni og'aynilar ulfatlar yor birodarlaringizning ko'pligi sizni aldab qo'ymasin